Minecraft Hardcore Bedrock Editions'da. Na cheatlarni yoqib bo'ladi va o'lsangiz qayta tirila olmaysiz. Assalomu alaykum, Minecrafterlar, sizlar bilan Adika. Hardcore Survival'imizni boshladik. Versiyani qo'yamiz. Tezda kuchayish kerak. Hop, kirki, topor bo'ldi. Ko'mirlarni ham olaylik. Hop, endi dala ham chopib olaylik shunga yarasha. Har holda hardcore. Yo'q, ko'mirni orqasidan temir chiqdi. Qanaqa olmadi bu? Ana shu bitta olgan temirimizni ham eritib olaylik. Qalqon yasab olamiz. Mana qalqon ham yasab oldik. Hop, endi ketamiz. Nay, nay, nay. Nay. O. Wow, mana uni qaranglar. Ovqat. Mana u g'orda tushishga arziydimi? Baribir hozir hech narsamiz yo'q, tushmaymiz. Tushga ham arzimaydi. Uy, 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 uy. Oh, qishloq topdik. Katta ekan rosa. Davay, o'maramiz. Sekin tush. Yaxshi. Hop, bu yerda nima bor? Hop, ketmon. Yaxshi. Musulmonlarni olib olaylik. Oldin bu temirni ham olib olaylik. Hop, bularni olamiz. Mana. Jitillarga hech narsa qoldirmaymiz-da, boku. Bo'ldi, ovqat problema emas endi. Ovqat more. Hop, quyosh ham botyapti. Divan yasaymiz, ko'kka bo'yaymiz, chunki mening ko'k eng sevimli rangim. Endi olamiz buni, uxlayveramiz. Mana show displayni yoqib qo'yaylik, mana yerda anaqa necha kun yashaganimiz bilinadi. Hardcore'damiz. Oh, ana bo'ldi, ovqat можно. Xo'p, endi bu yerdan ketamiz. O'maradigan narsa qolmadi. Mana aylanaylikchi endi. Oh, mana bu sigir o'ldiraylik. Bolasi bor ekan, bo'p demay qo'yaveraylik. Yo! Pillagerlarni posti-yu. Yo! Naqadar omadliman a. Bo'pti, boramiz ashikka. To'xta, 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 qilich yasab olaylik. Oldin topor bilan ish bitmaydi. Hop, tayoqcha. Qo'y. Hozirgi toshli bo'laveradi. Ana endi go. Yaxshi, eshak. Balki reyd etkazib olarmiz. Voy dod! Osmondan tushdimi mana u? Yo'qol. Pishirib qo'yibdim bitta. Qalqonda o'tyapti ana uni, sehrlangan ekan. Sekin kirib olamiz qochib. Bayroqlisini topish kerak-da, bayroqlisini. Damlama beradi. Hop. Yo, bu yerda yo'q o'xshayapti. Ye, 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 ye. Ana bayroqlisi ham qayerdan paydo bo'lib qolishyapti bular. Voy. Voy, o'lib ketaman. O'ldirma, o'ldiraman. Ah, battar bo'l. Bo'ldi. Mat yopib qo'yaylik, ehtiyot. Yaxshi. Uni chalib ko'raylikchi. Bu ovoz menga umuman yoqmaydi, bog'liq. Xo'p, endi mashqqa tushamiz. Aytdi yana bitta bayroqlisi, undan ham damlama tushsa, o'tkazib yuboramiz a. Ana, yaxshi. Ana ular o'zlarnikini qamab qo'yishibdi. Senlar bir tupoymisanlar, ey. Kalla bormi? Mana 10 ta pillager o'zlarinikini qamab qo'yishibdi. Yo'q, maza qilyapman lekin. Mayli, o'zinglar bilasizlar, lekin men maza qilyapman. U bitta go'lim bo'lgan shekilli, lekin bular qanday qilib ichkariga kirib oldi? Bet 15 va birinchi darajali ajoyib. Endi qishloqqa qaytamiz, chunki bizda bet omen damlamasining birinchi darajali va beshinchi darajalilar bor. Birinchi darajalisini shu qishloqda hozir reyd o'tkazib yuboramiz va kuchayib olishga tayyor anaqa bo'ladi. Hop, zamon bilan ham nafas bo'lishimiz kerak, yangi qo'shilgan misli anaqa bronyalar yasab olishimiz kerak. Har holda ehtiyot shart. Bu yerda ham bor. Creeper ham kelyapti. Hardkorda baribir o'lib ketmaslik kerak. U ana qishloqda qaytamiz va reydni boshlaymiz. Birinchi darajalisi har holda osonroq bo'ladi. Давай, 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 давай. Про игрок, про игрок, про игрок. Chichib olaman, bo'pti. Hop, mislarni endi eritishga qo'yamiz. O'zimiz uxlab yuboramiz. Hop, temirli qilich va кирка. Hop, misli sovutlar, bronyalar full bo'ldi. Biz endi reyd o'tkazishga tayyormiz. Hop, buni ichamiz endi. Ana, bo'ldi. Ana, boshlanadimi? Ha, oz qolibdi. Ana boshlandi. Uyga kirish. Reyd boshlanyapti. Uyga borib yig'lash. Житель lar. Ana qayerdan keladi endi ular, voy, endi ular qayerdan kelishini topish kerak. Mayoqdan keladi. Bittama bitta kelganingni kutaman hammangni. Yaxshi. Shu kitob tushdi. Yo, mana oxirgisi. Hop, mana. Ke, ke, ke. Bo'ldi. Birinchi reyd tugadi, ikkinchisi boshlanyapti. Bu safar bu yoqdan kelishyapti. Biz qayerdan kelsa ham baribir. Ana топор lish kelyapti-da, lekin boru. Ovsa suvga tushyapti qovun. Mayli, shundoq ham urib ko'ramiz. Ke. Bo'ldi. Nice. Buni kiyib olamiz. Bo'ldi. Ikkinchisi. Hop, yana ikkita qoldi. Qayda ekan ular? Yashin to'polon o'ynashyaptimi men bilan? Kelish, kelish, kelish. Topdim, dukka, dukka. Ke. Anosi ham ana pishdi bu ham. Ikkinchi reyd ham tugadi. Uchinchi reyd markazga kelib olishibdi bu safar. Anosi ham bor ekan, anu nima deydi buni? Nima deydi? Villager deydimi? Xullas, hal qil golem. Ovsa menga qarab golem bilan urushmayapti. Dovdir. Yaxshi. Osonlikcha, barakalla golem. Hop. Minus. Minus. Sen ham minussan. Bo'l, bo'l, bo'l. Voy, nimcha yuguradi a bular. Tipirchilama. Mana. Uchinchi reydimiz ham tugadi, to'rtinchi reydimiz boshlanyapti. Och, uxlab. Yaxshi, u aytda trader ko'targan zombi bor ekan. Ana shuni o'ldirib traderni olamiz. Ana 3 ayrili nayzasini. Ma. Tushdi. O, bu 8 run oladi. Olmos qilichdan ham kuchli, nezerit qilichi bilan teng zarbasi. Kimdadir sinash kerakda buni. U yalmog'uzlar, voy, damlama otdi. Voy, zaharlangan damlama otdi. Pishdim men. Mana shu yerda effekt tugashini kutamiz. Tugay deb qoldi. Tugadi. Chiqamiz. Reydni davom ettiramiz. Qani? Ke. Ke. Qo'rqma, uyalma. Yaxshi. Mana yalmog'iz. Voy, temir. Bo'ldi, o'ldi. Hop. Bunisini ham. Yaxshi. Yana o'ldiraylikchi. Yaxshi. Oxirgi reyder qani o'zi? Bittasi qolib ketdi. I ana topdim. Ana topdim. Voy, yana zaharladi eshak, eshak. Voy. To'rtinchi reyd ham tugadi. Beshinchisi boshlandi. Hop. Voy, voy, ko'pligini qaranglar bularni. Ke. Bittama bitta ke. Ammo ash топор lisini yoniga birga bir olishaman deb yurmanglar. Bu toteminglar bo'ladimi, nimanglar bo'lsa ham o'ldirib tashlaydi birga birda. Uzoqdan hal qilaverish kerak. Voy, endi mana xuddi bir narsadan quruq qolayotgandek kelishini qaranglar. Endi kelmay qo'ydi. Ey, quvlashda kam o'ynaymiz endi, kel. Ana dukka, endi sen quvlaysan, men qochaman. Quvla. Taqlid qilma, quvla. Qo'y, kel, kel, kel. Ana uni hal qil. Ham молодец. IQ da ko'ryapsan, akalar, IQ. Barakalla. Молодец. Buni ham hal qilib. Bu mana shu burchakda turibdi, hech narsa qilmayapti-da, akalar. Hammasini shu yoqqa boshlab kelishimga to'g'ri kelyapti. Mana shuni yeb ol. Bo'ldi. Ana bo'ldi. Totemli, to'xta. To'xta, qayerga qochyapsan? Bu yoqqa kel. Oldik, totem. Totemimiz bor. Kel. Mana tegmaydimi? I qilib qolib shekilli. Qo'g'irlar. Osh qovoqlar. Bittami bitta hal qilaman. Tayyor. Bo'ldi ana. Har holda bittasini o'zim o'ldirdim. Uxlab yuboraylik endi. Hop, qani endi yana oxirgisi yana yo'q. Voy eshak. Ana. Ke. Ey. Ke. Nechta zarbaga chidaysan? Bitta, ikkita, uchta. Ko'rdingmi, uka, uchta zarbaga ham chidamaysan o'zi. Yana mana shu yoqdan kelishyapti. Voy bo, voy bo, вообще ko'p bu bular. Totemni qo'limizga oldik. Ehtiyot shart. Hop. O'l. O'l. Buncha o'lmaydi bular. Voy, bu qishloqni ichiga kirib ketishyapti-yu. Bo'pti, bitta senlarga. Gala. Nima, zombi? Sen bitta zombini deb mashta turibsanmi? Voy eshak. Men bu yoqda olishib Hatto totemlisi. Ha, suvga o'tmas ekan. Battar bo'l, uka. Qayerga qochyapsan? Shuni qaranglar. Voy voy voy. Qani, kel sen ham. Matridetni ol. Qani, ke, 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 voy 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 voy, bular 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 вообще ko'p, вообще ko'p. Qoch, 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 qoch. Yaxshi. Voy eshak, gitar bordi. O'q otdi. Qoch, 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 qoch. Kelmayaptimi hech kim? Kelyapti ekan, qoch, qoch, qoch. Galim qani? O'zimiz amallab yubordik. Voy, orqasida totemlisi. Yo, tepasida totemlisi. Qayerda o'zi totemlisi? Ke, qayerga qochyapsan, eshak? Ha, молодец. Yaxshi, ikkita totemim bor. Любой ing, любой ing. Hammani minus qilib tashlayman. Kesin. O, yaxshi. O. Sho'lyapti bular. Ke, voy, tipirchilashni. Tipirchilama. Eshak. Sen ham ke. Yaxshi, oson hal qildik. Voy, yutdik va nihoyat nechta reyd bo'lib ketdi? 7 ta reyd bo'lib ketdi shekilli, birinchi darajali. 5-darajalida endi bilmadim. Uni sal kuchayib olganimizdan keyin olmosli narsalar qilib olamiz. Mana biz 4 ta, 5 ta totem, Effectiveness 4 kitobi va Looting 3 kitobi, Knockback 2 va Protections 3 kitoblariga erishdik. Bundan yaxshisi bo'lmaydi, akalar, Minecrafterlar. Bo'ldi, endi bu yerdan ketamiz. Daryo toshqin, suvlar to'lqin, o'tolmayman yor yor. Bo'ldi, video tugadi. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu ikkovi ham tekin. Hammaga bye bye.